Mana kaynak. Mana kaynak guruh endi xo'sh o'ngarib olingan takımga bastı. Mana shu takımdan çıkarıp ketish endi. Takım o'sha egar va oyoq oralig'ida, son oralig'ida ushlanadi. Quloq. Jamoadoshlar endi otni ham zamlayaptiki. Uncha-munchasi yo'q, lekin davradan yorib chiqib ketish qanchalik qiyin. Tog'ay Murod ta'rif bilan aytganda, eh chetkirlar, mana shu chetda turgan palvonlar ham ba'zan xalal beradi. Katta doiraga kirishga ba'zilarini dovi yo'q. 4 ta tuya, 4 ta toy, 1 million. Sovrin Namanganga ketadimi?